Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz Andijonda Qo'rg'on tepasidan bo'ladi. Qo'rg'on tepani savay, 2-bo'lim deyiladi. Xudo xolasa bolachasi novoz. Maza qilasizlar, sog' ham. Albatta sog'ish jarayonlarini ko'rsatamiz. Bu insonni hamma yaxshi taniydi. Mollari ham juda ham zo'r, o'zi ham yaxshi inson. Bu dargohdan aytganimizda hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Bu qarang, yangi tuqqanlari desiz, yangi tuqqanlari o'ziga o'xshab xunajin bo'lsin deydiganlarga, sigir qilib olaman deydiganlarga bolachasi xunajin. Albatta bularni sog'ilish jarayonlarini tashqariga olib chiqib yetalab ko'rsatamiz. Mana shu yerda ozgina bir tishlarini ko'rsatib bersak tashqarida qiynalmaydi. Buyog'ini ketdi. Assalomu alaykum. Natijon aka, sizmisiz? Ishlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat Allohga. Charchab qolmayapsizmi? Sovuqlar tushib. O'zingiz ham. Sizlarga ham alangali salom. Hala, rosa endi sutlar achimaydi endi. Albatta. Sovuq tushdi. Ko'pini olaverish kerak endi. Endi sutlar ham ko'tariladi. Xudo xolasa mana ko'tarilib olib pulidan chiqarib olasizda. Albatta, xudo xolasa. Har bir mana shu obunachilaringiz haftasiga mana shu bittadan baylasin. Inshaalloh xudo xolasa. Eng kattasidan. Ana bo'lmasa. Hammaga omad. Xudo xolasa mollarni qarang, bir-biridan go'zal, bir-biridan chiroyli, maza qilib tutaylari, katta-katta maza qilib sog'ama. Latjon aka, qaysindan boshlay? O'ndan boshlay, tishini bitta tashqarida ko'rsatib bersak, mana shu yerda ko'rsatib bersak, ha, tashqarida bolalari uchun onasiga yetib olaman deydiganlari bor ekanda, xudo xolasa. Bolachasini qarang, bolachasi. Ayamiz bilan umraga ketayotganiga ashinga sotdi mash sigirini. Ha, ilohim. Olgan, olgan inson ham Latibjon aka, olgan inson ham hojiga borsin, ashu hoji. Albatta, mana shuni bolasini sotib katta hojiga borsin. Aytgan sizga. 3-chi bolasi bolam dedi, mashim oldi. Ha. Haqiqatan mana 8 kurak tishi to'ldirgan. Ha. Yosh mol. Bo'ldi. Yangi tuqqanda 18 litr, 17 litr sag'ib olardik dedi. Hozir 12 litr sag'ib olyapmiz dedi. Ha-ha. Yuvoshliklari. Ey bichi, sog'liqlariga mana. Ha, yo'g'i behijolat. Tutaydi, qarang. Mana bir mahalga ustida mana bir 2 soat o'tib ketdi. Har doim bilasiz, yetib kelguncha. Yetib kelar, uzoq endi. Haqiqatdan chicha uzoqlik uchun. Haqiqatan yuvoshligi 2 sentyabr kuni namozga qo'yib qo'yibdi, katta shved namozga. Ha-ha. Har yili bittada qochadi dedi. Xudo xolasa qochib qolgan bo'lsa, hozir 2 sentyabr bo'lsa 1.5 oydan chiqib qoldi. 2 noyabr kelsa 2 oylik bo'ladi. Ha, 2 noyabr kelsa 2 oylik bo'ladi. Xudo xolasa. Yeb ichdi, yuvoshligi hamma yo'g'i joyida sigir. O'zi bolasini ham qarang, bir ag novoslar latpaga orqasi ko'tib pichuvlab. Pastga qaragan bo'ladi. U unaqa emasda, qarang. Liqillab turibdi, buni qarang. Maşallah, kesin. Ya novos bozorida bilmayman, novos bozorida 9.5 10 ga qadam ola olsa kerak mashina. Men ham 10 mo'jallovdim. 10 mo'jallovdim, lekin xudoga shukr mana ikkovimiz ham mana qara. Xudo xolasa. Bozor jan bilib olmaymiz, 9.5 10 millionga ola olsa kerak. Nimaga mesni novos, bir pul chiroyligi. Chiroyligi pul, mun qarang. Endi orqasi pachka bo'lib yotibdi. Endi mana buni ko'ramiz. Hozir bitta molni ko'rsatdi kurashchini. Endi 2 molga. Atpaka endi buni ham tushini ko'rsatib bersak bo'laveradi hozir. Bo'ldi, ketdik unaqada. Xudo xolasa 6 kurak, hali bir ko'rib olaversin. Hali xalq ham maza qiladi ko'rib ham. Aha. 6 kurak, 2 bolasi haqiqiy. Mol katta ekan, ha. O'ta katta ekan, to'g'risi. Mana 6 kurak, 8 yo'q hali. 8 bu joylar. Mana bo'zi yetishtirib, ena qorin tushib tomon. Monsi tushibdi mayadagisi. Aha. Bu tarafda is qopdi. Ha, bu tarafda is qopdi. Xudo xolasa ikkinchisiga. Mana shu 2 bolasi sigirimiz. Bolasi novvas edi. Xudo xolasa juda ham yosh. O'zingizlar zo'r beryapti. Yo'q. Moldi kuchli baxsi mana shu mol 15 ta ham berar ekan. Aha. Hozir ham 12 litr, 13 litr sut beryapti molimiz. Xudo xolasa bu ham chap yo'q joyida. Bolasi bukacha eng qizig'i. Bolasi novvas. Xudo xolasa. Enasiga o'xshab oyoq qo'li uzun bo'ladi, xudo xolasa. Katta mol bo'lsa. Ha, molni ham o'ta yegan tagan latpaga. Ha, tashqariga olib chiqqanda metrda ham bir o'lchab beramiz, xudo xolasa. 1.40 plus bo'lsa kerak. Ana shunaqa, xudo xolasa. 1.40 plus bo'lsa kerak, mol katta mol. Latibjon aka, mana shu yerda bitta telefon nomeringizni aytingda. Bitta telefon nomerini aytmayapmiz haqiqatan. 99lik. 99lik. 790. 790. 1512. 1512. Telegram, WhatsApp bor. Latibjon aka, dastlabki xizmatchi. Dastlabki xizmati xudo xolam nasib qilsa mana shu har doimgidek vodiy bo'ylab qilib beramiz. Mutlaqo bekariga. Ha. Ha. Bu tomonlardan telefon qilsa Xorazmgacha iyalarga kelishiladi. Kelishadi. Ha, narxiga u akamiz 50%ini, biz 50% qilib bir narsa qilib kelishib jo'natyapmiz Sarg'abda. Xudo xolasa mana. Xudo xolasa. Kelishilmaydigan ishda o'zi yo'q. Mana nomerimizga tushamiz. Yana bitta nomerimiz bor, 99lik. Ha. 679
94'li 679 18 20. Ana bunga ham unga ham telefon qilasiz. Mana o'zini bolasi yalab yotibdi, gap suvati bilan bo'ladi. Ha, idrilar hali ham. Ashida, qarang, hali tashqari yotibdi. Idrilar sag'in davomida ko'rsatib beramiz. Hali ham idriladi bu. Endi 3-chi molimizga keldik. 2000 molimiz bu ham 8 kurak. Ha-ha. 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Ana 2024 da baraka olib kelsin. Ko'ryapsizlarmi? 8-inchisi endi yetyapti. Yetyapti. Hali yetmabdi ham 8-inchi chiqariga. Bo'ldi qarang. 8 chiqargan. Bunimiz bolasi xunaj o'ziga o'xshagan sigir bo'ladi. Sigir bo'lsa iloyi. Buloq olib kelsin olib borgan joyida. Bu bizam karobkalari nihoyatda zo'r. Latjon aka o'nga o'xshab yuvoshmi bularingiz ham? Ha, hamma molim yuvosh. O'zi qarasa hech chiqarmayman. Chiqarib menga kerak emas deyin. Haliga sinovdan o'tmaganini ham chiqarmayman men YouTube'ga. Ha, ha, to'g'ri. Kelaytimiz yo'qoladi-da shu. Shu. Xudo xolasa mollarni sag'ini, yemoq ichmog'i, yuvoshliklari juda ham zo'r. Zo'r hamma yo'g'i. Xudo xolasa olgan odam rahmat aytadi. Lekin mana uning o'rtida o'ta kelgan katta ekan. Ha, katta mol u. Axir, hashida. Mashinam o'zim oshnamni olganimda 13 litr, 14 litr sag'aygan ekan. Ha, ha. Hozir endi biz ham 10 litrdan oshiroq sag'ayapmiz. 14-chi kuni suvni qo'yib qo'ydik ikki turuqqa. Ha. 14-chi oktyabr kuni mashin. Oktyabrda. 10 kun bo'ldi bugun rasa. 10 kun bo'ldi. 10 kun bo'ldi qo'yib qo'ydik buni ham. Mana sinov o'tdi. YouTube'ga chiqaryapmiz. Sinalmagan bo'ldi, chiqarmaymiz. To'g'ri, siz o'yda yangi tuqqanlari o'yda sinab, yeb ichib, hamma yo'q qilgandan keyin chiqaralar tubaga. Xudo xolasa odam rozi. 20 million pul topish oson bo'lmayapti. To'g'ri. Xudo xolasa molimiz 3-chi bolasi, yuvoshliklar, yeb ichi hamma yo'q joyida, tashqariga chiqib ko'rsatgan narxlarni aytamiz. Sog'avramiz-a shitlat bilan. Ozgina-ozgina pauza qilib turamizda, sog' vali video cho'zilib ketmasligi uchun. Albatta. Shuni ko'rsatib beramiz. Ketdik endi. Birinchidan bismillahir rahmonir rahim. Salg'ilmaydi. Xudo xolasa molni ham qarang, chiroylilarni kim olsa ham mana buni o'ta katta mol. Endi tashqariga olib chiqqanda ham ko'rasizlar, hali bolasi novvos deysizlar. Hamyon bob, cho'ntak bob, hamma bob bo'ladi xudo xolasa. Mana busi ham juda ham zo'r mol. Sigir qilaman deydiganlarga. Birinchi molimiz bolasi katta edi. Qo'yilgan hojinalardiki edi. Hojiga ketishdi inshaalloh. Aha, dargohida qabul qilsin. Borgan hojiga borganda ashlar qatori siz bilan biz ham boraylik. Lak bosgan insonlar, mana qarang. Mana bolasi. Bolachasini qarang. Rasa chanqab, suv ham berib qo'ymas. Latifjon aka chanqagan joy. Bu qarang. Zabtib olaylik. Kelgin debding. Bu qarang. Molni qarang, nuchaligini qarang, oyoq qo'li uzun kelganda. Hamma yo'q joyida. Latifjon aka 3-chi bolasi, ha? 3-chi bolasi. Ha, ha. 12 litr, 13 litr sut beryapti. 17-18 litr yangi tuqqanda bergan aka. Ha, ha. Hozir qochib qolgan bo'lsa, 400 ming bo'lsa, 4-inchisiga rasa yo'llar ochilib, sut beradigan paytga kelgan. Mana, bir mahalli sut ketdi. Xudo xolasa, mana qarang. Bir mahalli sut. Borisi. Bilasiz, men dimlab chiqarmayman. To'g'ri. O'sha sheriklari ham chiqmagan shekilli tashqariga rasa bo'kirishyapti. Aslida? Latifjon aka, endi xudo xolasa zo'r. Endi chiroyli qilib, yopishtirib mana narxlari ham juda ham zo'r aytasiz-da, har doim bu birinchisi emas, ikkinchisi emas, siz bilan ishlayotganimizni yopishtirib chiroyli qilib ayting, hali olgan odam ham mazza qilsin. Sizni duo qilib qo'ysa bo'ldi, xudo xolasa yana sizdan mol olib kelsa, xudo xolasa u ham xursand, siz ham xursand. Bolasi buqaga. Buning narxini o'ylardi. Bolasi o'ta ham gazli, chiroyli narsa ekan. Turishini qarang. 26 million narxasi ham bo'laveradi. Ha, ha. 26 million narxasi ham zamonasi foyda qilsak olib boramiz. Hammamizga ham tirishchilik gap bor. To'g'ri. 25 million kami bor. Ana bo'lmasa 26 million aytadimikin desam, 26 million aytadimikin desam yo'q. 25 million dastavkasi ichida kami ham bor, vodiy bo'ylab borish beradi. Xudo xolasa 3 bosh olib qoldi mana. Xudo xolasa. Hali bittada qochadi deyapti. Ustiga tashab qo'ygan qonun nimada? Nima qilyapsan demaydi u. Kimsan, nima qilyapsan deydi. Ol tutaylari ham Latif aka katta ekan, maza qilib sovatdi. Sog'lari ham zo'r, bilyapsizmi? Zo'r, hamma yo'q joyida bu jannat. Xudo xolasa sog'i paqirga tushganlarni ham ko'rasizlar. Maza qilib yuborasizlar o'zingiz ham. O'g'lining ham o'ta zo'r. Jannat. Bitta yetalaylik mana shaqa. Bitta ko'raylik. Xudo xolasa pul o'zi bilan ketadiganda sizni eslab yuradi Latif aka. Berganda xoltani qarang, jannat deydi. Yo'q, ko'rinib turibdi o'zi. Boladan ham bilib olsangiz bo'laveradi Latif aka. Qaytaravering. Lekin buni ham albatta sog'ib-sog'ib videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, sizlar uchun ko'rsatib beramiz. Lekin bola xudo xolasa 1 yildan keyin kuzga olib borib olsanglar boru, mana shu kuzga 1 yilga. Bilmayman qancha bo'lib ketishini. Xudo biladi. Oh, oh.
Tekinge kaladı. Bolası yan, bana bu satıp tüyler, bana bir kere kaladı. Aşbet ilk üçte alışım gereğiydik. Yani o zor imkaniyat özümde buluyordu. Koldan çıkar yeniken ben değil sizde. Lekin sıraz maşı imkaniyatı koldan çıkarmayla o da halası. Sıraz alıyorlar, mazakılıyorlar. Buna karşı hala bulmayan, doğrusu bolası katta. Bolası bolları görüyoruz, küçük ne kişiyim, o kadar iyi nasıl yetiyor. Baylar durur mısın, ne yapacaksın? Baylar durur, nasıl yapacaksın? Bitti, bitti, alıp çıkıp görsetemiz, lekin sağlıklı görsetemiz. İkinci malımız çıkı yaptı, kare. Bu neyin bolasını olmaz? Öte katta mal, gigantiydi. Bana huda halası çıkıştı boşlar, bolasını kare. O kare, mal kare. Nasıl bolacağına gene, Latif Eke? Bolası kop gitsin, diye yaptı, intili yaptı. İdiş karayın, bakın karayın, kendisi köz değilmez. Lekin mol hakikaten yiyen. En kızığı ikinci bolası altı kürek. Altı kürek. Bir de doğru zıkana gel. Yeterliyle de. Bak bakalar hem tümsükün oldu geç. Hakiki bolanı seviyedi yon. Bolaçası bu kaçı. Latifeke neç küllü bol oldu bu? Bolası 14 küllü, 15 küllü bu oldu hocam. Aha. Bolası. 14 küllü, 15 küllü bu oldu. Karayın. İkinci bolası. Bu da halası yine üçüncülerde yine hem. Yollar açılı, süt veriyordun, payetke kilerdi, huda halası. Ab gel oraya, kaytar oraya. Latmcan'a ki neşte soğuk olayarsınız? Münakit'e ömürlükte sen bol yaptı bolları. Aha, münakit'e ömürlükte soğuk olayarsınız. Sen bol yaptı sigirden bolları. Aha. 10 litre geldi, alışa olsun, duyanınca rahmet ayetişe. Ana bu oldu, 10 litre geldi. Rahmet ayetişe. Rahmet deyip ayet başlıyor. Lekin bol açısı keyin yiyken, moğunu karayın, orkalarını, keyinliğini karayın, bolanı. Kattaligini ham qarab, o'zi o'zi suti ham yog'li ekan da Latif aka bu nizi. Bolani qarang, chiroyligini. Ha, mana. Yuvoshligini qarang, janvarni. Qo'li tegdi tushadi. Hamma yo'q joyida sigirdi. Xudo xolasa. Pul o'zi bilan ketadi endi. Zo'r. Qarang, rasa bolajon aka. Metrlar berasiz, metr. Hozir olib kelguncha topdi. Latifjon aka. Mana. Bunaki. Zo'r. Buni nechta sutga 10 ta sutga beraverasiz? Eng kami. Kami 10 12'de 11'de kendilerine soğuk olayaptı ki 10'da bir uğradı köprü verirse dua kıpayadı Latifcan'a dastırmanı başladı. Latifcan'a aşırsağı yaptı bunlar. Latifcan'a ki bunge hem yapıştırıp ayetin ki bolasını ovas sonra gelirler ki. Bunge 24 yarım milyon kemi var. 24 yarım milyon kemi var, kemi ulardı. 24 yarım milyon kemi var, dastafikası içi de. Ana bu mesela dast. Eliyor bir abunatçısı ben, musafırda ben de telefon olsa 24 milyon kemi var. Ana bu mesela. Fakat biz obunachilarga ge sotadi bu. Bu da xolasi. Obunachisi man. Eliyorsiz endi masdan ko'rib telefon qilyapman deydigan bo'lsa 24 millionchi chekami bor. Bu qo'yilmagan Latif aka. Hech qanaqa. Bu qo'yilmagan. Qo'yildi bu. Bu ham qo'yildi. Bu ham qo'yildi. Ha, tasha bering desa suniyga qo'yganlarimizni tasha beramiz. Ha, bo'ldi. Bu ham qo'yildi. Telefonida bor. Suniy qo'yilgan. Tasha beramiz. Ona 14-inchi kuni. Aha. Bu qo'yilgan. Bu qo'yilgan. Ha. Bu undan keyinroq o'sha bir haftadan o'tib qoldi qo'yilganiga buni ham. Uchov mol ham qo'yilgan ekanda demak. Uchov mol ham qo'yilgan. Xudo xolasi. 2 sentyabrda. Aha. Kimadir Telegrami bo'lsa, Telegramdan siz Latif akam o'zingizlar Telegramingizlarga tashab beradi. Qo'yilganini, nimaga qo'yilgan, hammasini tashlashib beradi. Mana shu ikki turga qo'yildi. Bitta suniy, bitta bu nariginiki. Ha, nariginiki. Bitta shvetga qo'yildi. Telefonga syomka qilingan. Bo'ldi aka, xudo xolasi. Bitta telefon nomerini ayting mana shu joyiga. 99lik. 99lik. 790 790 1512. 1512 ga aloqachi ko'rasiz. Telegram, WhatsApp, hamma yo'q bor. Telegram, WhatsApp bor. Xolasilar. Telefonimiz bor. Tashab beramiz musofirdagilarga. Lekin musofirdagilarga arzon sotaman dedi. Biz obunachilarga yana mazaxirliklar, xudo xolasi 3 bosh mol olasiz. Mana novosiga o'zim ishim ketdi, to'g'risini aytsam. Yani kelip körmeyin, yani telefonda mojit katta körmeyken de, mojit kiçkine körmeyken de, kelip solda kalın masjid dosyalarına mazak arasın. Öz istiyorsun. Sizde çıkarganımızda Çinavadlı akamız kelip körüm, masjide boylarını ölçep, 1.32 de gelmemiz 1.34 çıktı. Masjide özü ölçe o aldı. Telefonun aligine kadar metre yokuşurken narsa var ya, bir dosya çıkarken. Aha. 1.34 çıktı. Aşı insan kelip körüm, özü yüklem, ap getti geçip, ben 10 yana 11 ap getti kelip, ap getti. Biz 32 diyor değil mi? Biz 32 de o değil. Biz 32 çıkıyor değil, telefondan hani metreler çıktı, 1.34 çıktı, ap getti, o da halası. O da halası. Azına, o mal da ap çıkanına gene metre, maşı orta da olsa gene, metreler körsek mi? O da halası, bu olay. Bir halayı bu mıydı? Üçüncüsünü ap çıkayım, mazak aldım, mülekim bana şimdi iş kovası bu oldu. Bunu zayon kılıp, taşap, kança süt gereği bulsa, emin benim kessin de maşı. Molda break koydan ki Latif akam gözü video kılıp taşabilirsiniz. Latif akam kaysa malım deyip boladı. Tanımaydı. Bu da halası da. Paçka da. İyiyim kızı da. Munkari. Molda gülü dedi. Aynaki gülleri çıkıyor. Karin. Bolası. Ana bu masa. O nasıl yaşayarak.
Bo'g'ilib qoldi, bo'g'ilib qoldi. Bo'g'ilib qoldi. Ana kalukalari ham chiroyli. Zo'r ekanda. Hamma yo'q joyida. Xudo xolasa kelishgan. Eng qizig'i o'zi qoramonlarda suti qo'yiq bo'ladi deydi-yu, hammasini latpaga qoramonli qilgan ekansiz-da. Qorasida yig'di. Ashida, xudo xolasa. Chiroyli qilib yeydim. Aha, chiroyliklari teng bo'lib chertib deying. Qorasida yig'dik, chertib. Xudo xolasa buni ham tutay. Xudo xolasa yuvoshliklari hamma yo'q joyida tutaylari ham. Na hayatta yumuşak. Hal ötken sepergi molları zamçı latifeke teşeği kat dedi. Aman tesadüf. Bunlara mı etnaka mı? Bunlara hut taşınaka. Hut taşınaka. Özgüler körgensiler biz abunatçılar bilerdi. Latifcanaki bu üçüncüsüydü. He. Bu yan koyuluyen. Bunun ise 14. Ehtiyabır günü aşı iki turukta bir de simençler bir de şivet kılı koyuldu. Aha. Allah'a nasip kısa. Bu da halası kaçıp bakayım burası. He. Üç baş bulardıken de inşallah bu da halası. Latvijanaki neşte sağlayıp duydu öyle. Bunda hazır 11 litre 10 litre kılıp sağlayıp. Aha. Bunu hem 10 tane verir orası. 8 tane alırsın. Yok he. Bizde 10 tane 15 tane. Ayta almayayım ben de. Ya doğru. Bu asıl benimle göre göklarsın. Sağ olsun. Rahmet olsun. Aşınısı yeterdi değil. Ben 20 litre sokkan diye bulamam değil. Ana. Yap yok bu kadar 11 tane önerikte soğuk yapız dedi. En kızığı 10 tane bir orası mı Latifcan Eke deysem 8 tane olsun diye yaptı. Adı küçük inamalar 8 tane verirdi de doğrusu bir söz verirdi lakin uyan. Bunu Latifcan Eke 10 tane bir orası mı desem yok ilave 8 tane dedi. Dua bu işler buldu aşağıda. Latifcan Eke bunu yemekti nakti. Bugende yapıştırıp aytdin. Elbette özə aşlarımıza yaxşı pul qoyğanmız bunu. Hə, indi aşnağa indi aşlarımıza hər həftəli indi məmizi görədi çıxarğan mallarız YouTube-da. Hazır mən narx aytdım aşlar, aşlar arzan aytdıq deyin desə kerak. Doğru. Elbette 21 milyon içə kəmi var. 21 milyon? Hə. Dastavkasi vodiy bo'ylab ichida. Latifjon aka o'zi siz mana shu Qo'rg'on tepalisiz. O'tgan safar ham gapirgansiz. Qo'rg'on tepaliklarga picha pulidan ana bo'lsa berarlasizmi? Men taniydiganlar bo'lsa Qo'rg'on tepa rayonidan bo'lsa kesib qaysi molim bo'lsa ham 5 million zakalat bersin, olib sinab olasiz. Ana bo'lmasa Qo'rg'on tepaliklar, faqat Qo'rg'on tepaliklar 5 million 5 million qolganini olib borib sinab olib rahmat aytib tashlab. Rahmat aytib tashlab kelsa bo'ldi, xudo xolasa. Buni ham baylab ko'ramiz, xudo xolasa hozir ko'ramiz. Buni ham hozir sog' yuzlash jarayonlarini iydirib tars-tars sog'iveradi. Lekin pauza qilib turamiz oz-oz. Nimaga deganda video cho'zilib ketmasligi uchun. Boshlayotganda, jicha qolganda keyin oxirida olib qo'yamiz. Aka, endi boshlaymiz. Xudo xolasa. Shundan sahna ko'rsatib beray. Ha, men ham o'ylanib qoldim, o'rtadan boshlaydik. Boshlaymiz. O'rtadan iydiring. Bo'pti, mayli. Xudo xolasa. Aha, bir qator yuvib, latpa ham chiroyli qilib, hafsala bilan qiladi-da. Mugari, lekin mana uni bolasi o'ta karobka bo'lib ketgan. Tishlarini ochib ko'rsatib berdik. Eng qizig'i, mana shu Latifjon aka 4-6 deda kuragi, 6-da ikkinchi bolasi edi. Bolachasi buqacha, xudo xolasa, qarang, chiroyligini maza qilib sog'asilar. Lekin mana uni olgan insonga bemalol maza qiladi. Tepaligini qarang, kengligini. Orqalarini ham qarang, turishini. O'zi inasiga qancha bir 15 santimetrcha bordi, yetib olishiga. Ya ya 20 santimetr ham deyin. Xudo xolasa. Buni idirishni boshladi. İkinci o'rtadagi molimiz ikkinchi bolasi edi. Bolachasi buqacha edi. Xudo xolasa tushish jarayonlarini ham ko'ramiz. Albatta maza qilasiz. Lekin idimi? Mana u ham zo'r sigir ekan. Mana bolasi novvas. Buni qarang, oldi tarafida hech kim yo'q. Men o'zim ham endi latva ekan taqirlab kelsa sog'amiz u. Muqarin tutaydi, qarang. Gupka nima? Yelin nima? Muqarin paxtaga o'xshab yumshoq bo'lib turibdi, muqarin. Vaz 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 sog'urasiz, lekin haqiqiy chandirli mol ekanda, mo qarang. Chandirlarini. Latifjon aka boshlayorasizmi? Ha, boshlaymiz. Bismillahir rahmanir rahim. Get. Hoch, jarayonlar. Musiqa chovarar ekanda. Qarab turing, o'zi tarafdan 2 tani sog'yapti. Endi bu tarafdan. Olasizlar, yerdan ham ko'rsatib beraveraman. Qanday ko'rinayotgan bo'lsa. Lekin o'ta qo'yiq ekan. Shuni qarang, shuni. Latjon aka, to'xtatib turingizcha sutni ko'rib olaylik aka. Nima deysiz? Sutni bitta ko'raylikchi qanaqaligini. To'xtatayapman. Ha, bitta ko'rsatib bering paqirdagini. Bitta qo'yiqligini. Qo'yiqligini bitta ko'raylik mo qarang. Qo'yiqliklari hamma yo'q joyida. Ha, sapsariq janoblar. Endi sovuq tushib, bir ikki xovushdan kunjara beryapman, ikki mahal. Ha, kunjaraga o'tdingizmi? Kunjaraga o'tdim. Kunjara berilayapti, sovuq tushdi o'zi. Aha. Mun qarab turing. Shuni qarang, shuni.
ilk o'tara sho'rva yo'shab, faqirdagi sut qaynayapti. Latjon aka, bu yerdan ham sog'in, bir xalq mazza qilsin. Shuni qani. Bos, aka buni ham tez sog'ib qo'yasiz ekan, tushishi ham zo'r ekanda aka. Ha, bir pasdan. Xudo xolos, sutni qaring. Sutni mana faqirni olib kelib beraman, sapsariqligini, sariyoqligini. Ko'ryapsizmi? Sariyoq qo'shib. Latjon aka, bitta nomeringizni ayting mana joyiga. 99lik 790 1512 molda hech kim yo'q kalla tarafida mana baylangan sog'ilyapti. Endi pauza qilib turaveramiz Latjon aka. Pauza qilib turaylik. Keyin oxirroqda ko'rsatib beraman. Lekin muqaring kacherda tushganday tushyapti. Shuni qarang sog'ilishini. Qarang taqir toshadi shekilli obunachilar. To'kib qo'yamiz. Toshib ketmasin. Oq faqirda oling. 7 litr ha bu. 7 litr. Bu faqirlar 7 litr. Nimasigacha bor? Davlat. Davlat nimalarigacha bor buni? Xudo xolasa bismillahir rahmonir rahim. Hozir tashdi tushyelini sarig. Qaray sarigligini. Bu narsalar g'ich-g'ich qaymoq chiqadi mana. Xudo xolasa suti saf sarig. Oshib qoladi ya. Sizga suv berib oldim. Sizga vaqtingiz. To'ldirib vaqtingiz. Xudo xolasa, qarang, 7 litrlik paqir to'ldi. Endi paqirni tayda jicha sut qoldi. Sig'madi-da, narigisiga quysak ham bo'laverasiz-da. Ko'rsatib beraman. Mana yana sog'ilish jarayonlari ketyapti. Hali bitta yelinlari turibdi dedi. Asosan u tushishini qarang. Juda ham zo'r. Haqiqiy sut ichaman, qaymoq yeyman deydigan insonlar Latibjon akamga aloqaga chiqaveradi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Latibjon aka, tugatyapsizmi? Ha, bu qoldi. Aha, oz qoldi. Mana yelini bo'zakka qoldi. Orqadagi. Arqadan o'zi bilmaydi. Ha, orqadan ha, ha. Bo'ldi, orqadagi o'ng tarafdagi bittasi qoldi. Bo'zakka qoldi, bo'zakka. Xudo xolasa. Mollarda ham chala bor mana. Aha, sho'radin, bo'zakka. Xudo xolasa. Mollarni to'liq dicha cho'zib oldim xolos, unda turibdi. Xudo xolasa, bo'la. Muqari. Ko'rasiz, ikkinchi faqrimiz ham pasti yarim bo'ldi. Qara. Bismillahir rahmonir rahim. Ha, u paqir ichini olib qo'yiqlik. Mana shuni aytibman. Qarasa qo'yibdi jonivarni. Xudo xolasa. Bunga pasha tushib qoldi. Mana, bo'lmasa. Mollarim, salomlar. Xudo xolasa, yuvoshinglar. Endi qasani bolasi novosti sog'amiz. Qasini desiz sarvi. Ha, mashinani sog'avering. Bolasi novosti. Qo'yvaring, mavsini. Ha, bolasi. Qarabdi, bola ham o'zi kelib turib, ashini yemadi. Obunachilar bunday biladi-da, qasinda sut qolib ketganligini. Ana yechyapti, xudo xolasa. Boshladi bu ham chappillatdi. Ana orqani yiyat qolib ketgan. Ko'ryapsizmi, tashdi qolib, bo'za ham biladi. Endi buni boshlaymiz. Ketdi mana bu katta bo'zadi qarang. Ho'kiz bo'lsa ham yemadi ekanda. Hozirgacha eng qizig'ini qarang. Yildirmay sanash bo'lgan tarafga kelib. Ha, ashnaqa. Kuchi yetishi ham haqiqatan kuchi yetishi ham qiyin. Sekin-sekin ana aqvarsiz, keyin 1-2 martacha qiyin bo'ladi. Keyin oq yog' surkab, yog'lab turib, sog'sangiz ham oson bo'ladi. Muqari. Muqari, bu ukamiz ham zo'rqa kuchi yetyapti. Hozirgacha-da o'z inasiga tegna ekan. Osog'irish jarayonlarini ko'ramiz. Xudo xolosa, tutaylari ham zo'r ekan-da. Buni o'qali o'zim bir tutaylarni ko'rdim. Mazza qiladi. Latif aka men tez sog'adi, mana qarang. Rasa yedi-da Latif aka. Xudo xolosa, boshlaydi ko'rasizlar. Faqirdab kelyapsin. Buni sog'oramiz-a? Ha, sog'amiz-da mana, elodi. Xudo. Latifjon aka? Bo'ladi. Bunday qilsak bo'ladimi? Endi misol men ham sharxonga ketishim, qorong'iga tushib ketib qolmay deyman. Ozgina ozgina shunday sog'ib bersak bo'ladimi? Ha, to'rovdan chiqishlarni. Ha, ko'rib ana qilsa zo'r bo'ladi. Ana uniki dicha cho'zilib qolgani uchun ana bu. Cho'zilib ketadi. Ha, ashuning uchun ana. Ko'rganlar ham zerib ketdi. Bo'ladi, siz nima deysiz shu? Mana ko'rib tushishlar. Omay zo'r ekan, ha, mashin zo'r. Tushlari hamma yo'q joyida. Tushlari. Tushlari. Latpaga bitta sutini ko'rib olaylik. Jicha tayidan zo'r ko'rinadi-da. Mashinga qarang mana shu. Ko'ryapsizlarmi qo'yiqligini? Mazza qilib, xohlagan odam 2 kishi kelib ham sog'avorarsa. Bemalol. Bitta molni 4 kishi sog'. Mo o'zi ham bitta tortib ko'rsin, mo teshigini qara, kattaligini ko'rasiz. Shuni qarang. Qo'qaring. Shuni qarang, qanaqa. O'ta zo'r, hamma yo'g'i joyida. Xudo xolasa, bo'ladi, Latif aka. Kelib, yidiroylar, vallohi. Narigisini yidiroring. Kelib, ko'rib, sog'ib, tepasidan mazza qilasizlar, xudo. Mashib pulini to'lay. Qo'qaring. Xudo xolasa, sariyoq ekanda aka, birga bir deb qo'yadi, shunaqasi mashik. Lekin mana Latif akam nariyog'ida 2 kishi muqari. Men ja usta emasman, qo'limda telefon. Lekin juda yumshoq ekan, muqari. Muqari. Yillar nihoyatda tutaylar zo'r. Omali zo'r ekan Latif aka. Nimalar? Ko'rganlar ham nima qilib ketmasin. Oq narsada kim aldasa o'zini aldaydi. To'g'ri. Menga keragi yo'q.
Latif jon aka, eng kami 10 litr, 9 litrga olsin, 12 ta chiqadi, rahmat aytib turadi. O'zi qaray. Xonini aytdingizmi? 10 taga berasizmi, 11 ta menakda kinnomlar sovg'a olyapti mana buni. Eliyorbek 10 taga berasizmi desam, yo'q, Eliyorbek dedi 8 taga olsin deyapti-da. 8 taga. Mana uni 10 taga dedisa Latjon aka 13 tagacha chiqdi o'zi. 13 ta beryapti. Buni 10 taga olaversan, buni 8 taga olaversan. Buni 8 taga. Buni ham 10 taga yeng kami. Buni ham 10 taga olaversan. Qaranglar. Bizda mana qanday gaz bor-ku, atalaqa beramiz bir man. Ha. Gaz yo'q odamlar ko'pchilik atalaqa bermasa 1 litr, 2 litr oz chiqadi. To'g'ri. Xudo xolasi. O yo'q narsani aytmaylik. 15 ta ham deyishyapti, 18 ta ham deyishyapti. Borini aytaylik. To'g'ri. Duo qilib qo'yadi. Xudo xolasi. U puli barakali bo'lib kelsin sizga. U bularning molingiz ham ularning uyiga barakali bo'lib kelsa, siz ham 20 million topish oson bo'lmayapti. Aytish oson bo'lib qoldi xolos. To'g'ri. Olgandan keyin rozi bo'lgan. Xudo xolasi. Mana uni ham boshlaymiz. Mana sut anoviniki ichi, ana bo'lmasa, sut anoviniki. To'kib qo'yamiz. To'yat, sovoring. Keling, mana to'kiblar qo'yaymiz mana. Mana faqirgan ana bo'lmasa. To'kib qo'y. Bo'ldi aka. Lekin Latibjon aka yuragidan chiqarib hali nima qiladi, bu qani. Bu qani. Mana zo'r ekan. Mana. Shuna hali. Teshigi katta ekan. Izlat aka, hamma mollaringizni teshigi katta ekanda oson sog'ilar ekan. Endi olayotgan birinchi o'rinda yelingga o'chirib beraman. Yelinadim. Ha. Uchinchi, ikkinchi, unaqa mol ming arzon bo'lsa, o'zim sotishga qiynalaman deb olmayman. To'g'ri, to'g'ri. Hali ishga ketgan kelinlardan ham hali kechikayotgan bo'lsa, bu qarang, shuni qarang. Hali qurg'onda choy qaynaydi-yu, gazda qaynaydi-yu, mana shunaqa qaraydi, to'rva qaynaydigan bo'ldi. Latif aka, hozir 2000 ga qolmay sog'ib qo'yasiz ekanmi? Xudo xolasa, lekin video juda ham zo'r bo'ldi. Aslida, xudo xolasa. Bo'ladi, Latif aka. Sizga ham qiziqib chiqdi u. Sag'inlariga gap yo'q. Gap yo'q, xudo xolasa. Xudo xolasa sag'inlariga gap yo'q. Haqiqatan aytilgan baholar muhim emas. Xudo xolasa kelib, ko'rib, bolasi xunajim, bu ham qo'yilgan. Eng qiziq 14-chi kuni qo'yilgan. Mana buniki novoz pulini to'laydigan, bu ham qo'yilgan. Eng qizig'i mana bu ham qasida shvet bilan smetali qo'yilganmidi? Uno narik. Narik. Ha, mana bunisi ikkita anaqa uruqqa qo'yilgan, smetal bilan shvetga qo'yilgan. Lekin mana buni bolasi o'taga kiygandi. U haqiqiy shvet bu qoya qo'yibdi. 12 sentyabr kuni. Xudo xolasa. 2 sentyabr kuni haqiqiy shvet bu qoya. Shvetga qo'yilgan, lekin iloyim novosuq berdi. Na, keyingisi bundoq o'ta gazli narsa ekan. Biz video roliklarimizni tugatamiz. Yoqqan bo'lsa laykni bosib, Latibjon akamga aloqaga chiqib ko'rasiz. Telefon nomeringizni aytaveringda Latibjon aka. 99 790 15-12 Telegram, WhatsApp bilan nomer. Dastavkasi, dastavkasi vodiy bo'ylab mutlaqo bekarga olib borib beradi, uyingizgacha. Naqa darvozangiz bo'lsa olib kirib, oxirizgacha baylash beradi. Agar kirib yuvoshligini ko'rsatsa, sog'i va shetda xudo xolasa. Keyin Qo'rg'on tepaylarga bonusi ham bor ekan. 5 million qanchaga dayor qilsangiz, mana shu yerda mol. 5 million pul berasiz. Qolganini xudo xolasa bir haftami sinov o'zingizlar kelishib olib turib keyin xudo xolasa nimasini qo'ygan pulda rahmatda aytib, boshqacha rahmat aytib, xudo xolasa berpasi. Joningizlar sog' bo'lsin, biz videoni tugatamiz. Xudo xolasa. Qani ketdik endi, elyoringizda kayfiyatimiz yuzlar.